Assalomu alaykum hammaga. Hammamizga mana shunaqa boda qo'ylab boqishlik nasib qilsin. Mana kichkinagina hovlida 50 taga yaqin qo'yga joy bor ekan. Bu yerda 30 taga yaqin qo'y bor ekan. Qurg'onlikka boqishibdi. Ko'z tegmasin. Qo'ylar ham zo'r ekan. Hamma bahona qilib Rossiyaga ketaman, boshqa joyga ketaman demasa, mana shu yerda ham kichkinagina hovli ekan. Mana shu yerda shuncha daromad qilishyapti. Hammamizga shunaqa qo'ylab boqishlik nasib qilsin. Qo'yda baraka ko'p. Navbatdagi tarozimizni Namanganga olib keldik. Mol tarozimiz bezdirishayotganlik holati. Har doimgidek uzunligi 2 metr, endi 1 metr. Ko'tarish tonnasi 2 tonnalik, 2 yil garantiyasi bilan zapchastlar turganiga. Aka, bu tarozi ma'qul keldimi sizlarga? Ma'qul keldi. Ma'qul, zo'r. Zo'r ekan. Qolganlardan ko'ra mustahkamligi yaxshi ekanmi? Mustahkamligi ham yaxshi. Aytilganidek talabga javob beradi. Kimgadir shunaqa tarozilar kirib salohiyga chiqishlari mumkin. Bizning manzil Namangan viloyati Qo'q tumanida borlari uchun hammaga rahmat. Taxtaralari ham strapilar, sizga strapila qo'yiladi. Terak ekanda, hali ko'rib turibdi. Aloqaga chiqishlari mumkin.